Yuzinglardagi dog'larni, пора larni, угри dan qolgan aknelarni ketkazishga top 3 ta mahsulot. Гиалуроновый CC krem. Bu judayam aqlli CC krem. Yuzni гиалуронка qilib, namlantirib, vitamin berib, SPF bor, тоналка li CC. Yuzimizni zo'r chuqur namlantirib beradi bu. Zo'r защита qilib beradi. Kuzgi, qishkiga mos. Vitamin C сыворотка miz bu yuzimizni va butun badanimizdagi dog'larni, yuzimizdagi tushgan ajinlarni, tug'ruqdan qolgan dog'larni ham hammasini ketkazib beradi. Пост aknelargacha zo'r ishlab beradi. Uchinchisi tabiiy kollagenli organik. Buni ichida judayam zo'r vitaminlari bor. Qurishlar, kollagenlardan tirishishlar и qarili dog'lar tushadi badanlarimizga. O'zinglar bilmagan holda qo'linglarni ochsanglar, ayniqsa bu 40 yoshdan oshgan ayollarimizda tez tushadi. Hammasini ketkazishda yordam beradi. Bu tabiiy organik kollagenli judayam zo'r.